Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum Vodiy Abzor kanalining hurmatli obunachilari. Bugun mana 30-mart biz Andijonda Jahon bozoridamiz. Ya'ni haftaga payshanba kuni sizlarga so'z narxlarni yangilash maqsadida yetib kelganmiz. Video davomida ustakamiz bilan birgalikda hammasini narxlarni yoritib beramiz, xudo xolasa. Dastakalar ham bor ekan O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holatda. Videoda oxirigacha tomosha qilsanglar, barchasi narxlarni aytib o'tiladi. Tushunmagan joylarga ekranda ustakamiz telefon raqamlari qoldiriladi. Shu telefon raqamlar bilan bemalol bog'lansanglar, sizlarga zakaz qilgan, aytgan joylarga chiroyli qilib yetkazib berishadi. Qani videoda boshladik. Kechira bo'lmasam, Rustam akamiz ma'lumotlar berib o'tar ekan. Akasimsiz. Assalomu alaykum. Sizmisiz? Qayerdan boshlaymiz aka? Maydan boshlab ketaveramiz. Qanaqa material, razmeri qanaqa? Bunimiz Lisva, 12 talik, xona 1x5x2x75. Rangi oq, tuymali fason. Xonaxon taxta bo'ladi. Narxi qancha? Narxi 4.5 million kami bor. 4.5 million. Samini qilib beramiz. Burumuz yong'oq, yong'oq suyu biz qarishning xonlari MDF 1x10x2x75 xonaxon taxta bo'ladi. Masalkalari ham mana plotlari baland. Qanaqa? 3 qadan 9 qo'yilgan. Yong'oq yong'oq ranglari ham yong'oq tepilgan. Qanaqa bo'ladi? Burus 6 million kami bor. Konkret yong'oq emas. Konkret 100% yong'oq. Xonlari ham MDF laminat emas buniki. MDF. MDF. Xon bo'ladi. Xon taxta bo'ladi. Taxta bo'ladi. 12 talik. 12 talik. Bularchi. Bunimiz ham 12 talik. Kapalari rangi gold svet deydi. Tuymali fasonda ishlangan. Bunisi ham xona 1x20ga 3x20. 1x20ga 3x20. Xon taxta bo'ladi. Masalkalari 12 qo'yilgan. Ispanali tuymali fason. Narx qancha? Narxi 7 million kami bor. 7 million kami bor. Kamini qilib beramiz. Kengilarchi. Bunimiz Lisva yog'och, qarishniy mebelni rang. Bunimiz 4 million kami bor. 12 talik. Xona 1x5x2x75 bu ham. 1x5x2x75. Xonlari laminat, xon taxta bo'ladi. Xon taxta bo'ladi. Har xil ranglarda qilib beraveradi. Ranglarni tanlagan pardasiga moslab qilib beraveradi. Qancha deysiz buni? 4 million kami bor. 4 million so'm kami bor. Bunimiz ham shunaqa materialida farqi bor. 4 million kami bor. Bu ham Lisva. Yurida farqi bor. Oxirgi narxini aytaverasiz. Bularni 3.5 million chiqaryapmiz. 3.5 million. 3.5 million chiqaryapmiz. Nariga 4 million deganingiz ham shunaqa. Ha, bu ham shunaqa. Ha, bu ham shunaqa. 3.5 million beryapmiz. Oxiriga taqalgan narx. Taqalgan narxi. Shuning uchun biz obunachilarga shunaqa oxiriga narxni aytib qo'ysangiz, Vodiy bo'ylab bepul dostavkamiz. O'zbekiston bo'ylabmi? 50%ini biz qilib beramiz. Masalan, 1 million bo'lsa 500 ming. 500 ming beramiz, 500 ming beramiz. Lekin 1 million bo'lmaydi ko'p holatlarda. Yo'q, yo'q, 1 millionga bo'lmaydi hozir. Lekin uzoqlarga boradi baribir misol. 200, aslan uzoqlarga boradi. 300 ming so'mliklari bor. Ha, 300 ming so'mlar 150 ming beramiz, 150 ming beramiz. Tushunarli. Vodiy bo'ylab bepul, qayerga bo'lsa ham. Xuddi shuni 16 taligi 6 million kami bor. Kami bor. 5 million chiqaryapmiz buni. Bo'ladi. Bo'ladi, 5 million. Bo'ladi, 5 million. Bo'ladi, 5 million chiqaryapmiz. 16 tali, xona 1x20ga 3.60. 1x20ga 3.60 bo'ladi. Tushunarli. Materiallari yaxshi. Bunimiz 12 taligi. Gullari kelgan, xuddi shuni 12 taligi. Lisva, mana xonlari xon taxta bo'ladi. 1x5x2x75. Buni 3800 ming so'm beryapmiz. 3800 ming so'm bor deb 3800 ming qo'lga tegadi. Qo'lga tegadi. Tushunarli. Xo'sh, bularni ham sizlar. Bunimiz yong'oq, tuymali fason materiallari ko'k, mana pardalarga moslangan. Bu 6 million kami bor. 5200 ming so'm beramiz. 5200 ming so'm qilib beriladi. Tushunarli. Masalkalari yaxshi. Masalkalar 9, bular mos spinkasida ham 3li masalka bularda. Tuymali. Rangini, materialini tanlaveradi, qilib beraveradi. Xohlagan rangga qilib beraveradi. Tushunarli. Kengiraritchi. Endi mana kapalarimiz bor. Bularni saqlaymiz. Burumuz ham mana 12 talik. Kapalagina. Ha, kapalak arab tomchi deydi yulini. Xona 1x20ga 3x20. Xona xon taxta bo'ladi. Bu rangi, materiallarni tanlagan rangda qilib beraveradi. Bunimiz ham kapalak. Buni narxini aytib o'tmadik. 7 million kami bor. 7 million ham kami bor. Bunisi ham shunaqa, narxi 7 million kami bor. Bu gulida farq bor. Atir gul deydi buni. Materiallar turibdiki, xona mana 1x20ga 3x20. Tushunarli. Shuning ichida bu ikkinchisini anaqasi ekan. Ha, bu ikkitada bo'ldi, ikki kamli. Qozog'istonlik hisobi ikki kamli qo'yilgan. Mana bitta turishib anaqa bo'ladi. Buchi. Bunimiz yong'oq, 6 million kami bor bu ham. 5 million 200 mingga chiqaramiz buni ham. 5 million 200 mingga chiqaramiz. Bo'ladi, chiqaryapmiz. Narigisi Lisva, 3 million 800 mingga beramiz dedi. Shu bilan bir xil ko'rinishi. Yong'oq Lisva. Yong'oq Lisvaga. Shu O'zbekiston bo'lsa 50% dastavka qilib beramiz. Vodiy bo'ylab bepul. Vodiy bo'ylab bepul. Tushunarli. Telefon raqamlari ekranda bo'ladi. Telefon raqamiga bog'lansizlar.